Hurmatli dostlar, mana Captiva 4 so'ragan akalamiz shu 2017-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 4 avtomobilimiz Sergeli mashina bozorida. Motor holatlari 3 abyomdagi motor. Xo'p, balon holatlari yaxshi, yangi balonlar ekan, chiroyli sakka diskalarda. Tak, tonirovkani qilingan ekan yon oynalar. Chiroyli omi qaksin print, Captiva nikllab, Captiva polik. Xo'p, omiq yaxshi chexol qo'yilgan ekan. Tak. Sidina obagrev avtomat. O'zining audio sistemalari. Xo'p, omiq video registratori. Zo'r, tepada luklari, mana tonirovkalar, orqa yon oynalar. Zo'r. Captiva 4 17 2017-yilgisi. Bagaj holatlari. Hammasi sas bor joyida. O'n yetti yurgani qancha ekan? 61 ming yurgan. Kreskasi? Yo'q. Kreskasi yo'q, top-toza. Xo'p, tonirovkasi? Bor, orqada. Qanchagacha? Qanchagacha? Hali bir 8 oy yuradi. 8 oy yuradi. Kreskalar toza. Yurgani qancha dedingiz? 61 ming. 17 nech bo'ladi endi buning narxi? 24 ming kami bor. 24 ming kami bor. Kelishtirib beramiz. Nechchi so'rayapti, nechchiga bermayapsiz? Bozor ku, endi boshladim. Ha, endi. Hali nima bo'lgan? Qancha bo'lsa beramiz, aka, qancha atrof telefon qilsin? 23 dan tepada. 23 dan tepada telefon qilsa bo'ladi. Variantga? Yo'q. Yo'q, naqdga. Telefon nomeringizni aytib qo'ysangiz? 90 lik. 944. 944. 4004. 4004. Mayli, aka, rahmat. Sağ ol. Biz Sof savdo endi magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dostavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladida, pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda posilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Hurmatli do'stlar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 3 avtomobilimiz. Ha, Captiva 3. Motori 3mi? 3 abyomdagi motor. Gap yo'q. Salon lampti ko'rsataylikmi? Ha, salonda. Salon nimalar qilingan? Salon mana rol 130 dollarlik radari bor. 130 dollarlik radar qo'yilgan. Xo'p. Radar. Ha, bu tomonda ekanda. Nechiga pultlari ham bor? Bizga 906 pult. 906 pult. Rulchi hammasi ishlaydimi mana bular? Ishlaydi. Xo'p. Koja sidina, sidina obagrev avtomat, pioner magnitofon nomliqasidan qo'yilgan. Chotka rul. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Video registratorlari bor. Chiroyli Akfa brand. Shumka bo'lgan. Shumka bo'lgan. Polni. Bitmanola orqaga ham qo'yilgan. Sedan tagida samfirlar qo'yilgan ekan. Ha, shunkalar qilingan. Bu mahallani uyg'otmayaptimi aka? Mahallani uyg'otmayapti. Mahallasi qo'yilgan. Yo'q, ham bor. Gap yo'q lekin. Kreskasi toza dedingiz. 15 Captiva 3 yurgani qancha? 100 ming. 100 ming yurgan. 103 ming. 103 ming ham bo'ldi. Benzinda yurgan. Benzinda yurgan. Nech pul narxi? Narxi 19 ming. 19 ming. O'tib beradigan joyi bor. O'tib beradigan joyi bor. Bor. Variantga chiqaramizmi? Nima deysiz? Variantga. Yo'q, variant naqd. Naqdga. Ammolar qoladi hammasi. Hammasi qoladi. Hammasi qoladi mana. Gap yo'q. Qoladi. Keyingisini ham topib olaylik aka. 15 ming yil. Ha, 15. Buni yili necha aka? 2014. 41 ming yurgan. 14 41 ming yurgan. Buni ham navoratlari bor. 21 ming.
Narxi 21 so'rayapsiz. Hozda, ha. Ha, yopiq ekan hozir. Motori 3 avyomdagi motor. Tak. Chiroyli mamlaka sake diskiga qo'yilgan, balon holatlari ham yaxshi. Rullari Malibu. Rul Malibu qo'yilgan. Malibu. 14 41 ming yurgan. Lazagamga endi qani? Ha, kald. Akamga. Akangizda ketib qolgan gap. Xo'p, shuni avtomat. Kraskasi qanday bunaga? Kraskasi toza. 41 ming yurgan. 41 ming yurgan. Qarang, bularni hammasini kelishtirib beramizmi? Ha, o'tib beradigan joyi. Nech pul bu endi? 20 ming bo'lsa beramiz. Buni 20 ming. Ha. Eng. Aha. Telefon nomeringizni aytib qo'ysangiz bizga. 90 lik. 90 lik. Ha. 90 lik ayting. 149 73 73 77. Kelsa bozordan 500 dollar arzon qilib berasizmi? Ha, o'tib beraman. 500 dollar o'tib berasiz, gap yo'q. 5 ta oling aka. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling aka. Mana akamizga kirib bemalol bog'lansa kelishtirib beraman. 2013-2014 yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Captiva 3 avtomobilimiz Sergelidan Captivalar qatoridan. Xo'p, motor holatlaridan boshlaymiz. Xo'p, 3 avyomdagi motor mana mashina. Motor holatlari. Xo'p, qop qorasidan so'ragan akamiz bordi. Balon holatlari yomon emas hali. Chiroyli sake diskada pultlari bor. Xo'p, mana bu chiroyli Akfa printda mashina, bo'laklari bor. Sidiniga yaxshi. Bunaqa chexol qo'yilgan ekan. Так, сидина обогрев автомат, узина аудио системалары, да, видеорегистратор, типа делюклары бар. Оп, ян ойналарда тонировкалар. Хорошо, машина. Холаты зор. Да, багаж холатлар. Газ юк ака бунда, гап барма газ. Газ юк. Читалик сидина. Тонировкалар бар. Tanirovkasiga qancha bor aka? 6 oy, 7 oy bor. Kraskasi bormi buning? Top toza. Yurgani qancha? 110 ming. 14, 13-14 dedingiz-a? Nech ming narxi buni? 17. 17,5 ming kami bor. Qancha bo'lsa beramiz? 17 ming bo'lsa, variantga chiqarasizmi? Telefon nomeringiz? 90. 90 lik? 94. 83-85 raqamiga telefon qilsa, mana Captiva'ni ideal holatdagi Captiva avtomobili telefon qilsa, kelishtirib ham berisha. Kraskalar tozasida. Hurmatli do'stlar, mana Captiva qatoridan Captiva 3 avtomobilimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan 82 ming probegidan bo'ladi. Motor holatlaridan boshlaymiz. Chevrolet'dagi motor. Mashina VVT. Balon holatlari yangi balonlar qo'yilgan ekan mana bunaqa. Chiroyli o'zini sake diskasida pultlari bor. 13 82 ming yurgan. Mana bunaqa chiroyli Akfa print qilingan ekan tim qorasida. Tak. Bo'liklari bor. Rul nimaniki aka? İşi ne var ki? Tak, bu la işledim amması? Evet, ben avlak aldım. Ben bundan işledim, ben avlum bu arada. Ha, bir odan işledi bu. Kruz kontrolleri bor amması. 82 mi yürüyen, video registratör bor. Tom Paul'la Alcantara kılın yine geç. Taz da sıkılın ya, headphone'ları var. Ben şimdi ucur var mı? Tak. Pioner magnetofon zo'ri qo'yilgan, sidin abagrev. Usulitlari bor tagida. Usulitlar sidinan tagida. Gap yo'q. Kraskasi toza. Top toza. Bizni ana qilsa gap chiqsa bo'ladi. Tak. Sidinlar, koja sidinaga chexol qo'yilgan, yaxshi. Tak, Alcantara polnishdi. Ko'rinishi. Yomon emas. Start stopla qilingan. Yo'q. Yo'q, pasetlikka tushib qolibdi. Qarang, start stoplari bor ekan-a? Nima grifflari bor. 13 82 ming yurgan, kraskasi toza. Nech pulindaki bu? 18 ming.
18 bin soruyapsız mı yok hem var mı? Soruyapsız 18. Soruyapsız. Ne içiye vermeyiz ki bunu? Şimdi hala az yakın da geldi. Ha, az yakın da geldi. Ne içi bu ise vermeyiz ki? Çünkü atıf değil. 17 yarım bu vermeyiz. 17 yarım. Variantı çıkarsın mı? Yok. Nakti. Telefon numarayız? 99-876. 99-876. 0005. 0005. Telefon kısa. İlişkileri biraz. Yaplaşalımız. Yaplaşalımız. Mayla ki, bozorlu görsün. Kimliği yoksa bana ideal sasyonadaki Captiva avtomobilimiz. 2015 yılı işlep çıkarken yanıptı Captiva 3 avtomobilimiz sevgiliden. Captiva lakatordan. Hop, uçab yolundaki motor. İşine de motor kalatları. Hop, burası da. Yangi balon koyulgene gene. 18'lik yangi balonlar. Kulutları bor. Salon kulutları. Şumkama ki içli. Yok şumkama. Şumkama ise? Biz şuna kadar. Bu türlü aqua printte. Captiva'nın ikili. Polikleri bor. Sidine yakış. Çiğol koyulgen amlaka. Tak sidine apagref. Avtomat. Uzun audio sisteması. Çiroyla aqua print kılıngan eken. Ne kılıyıp? Ne kılıyıp? Так, видео регистратор типа да люкфлер бор. Что надо? Хорошо. 15. Здесь пока можно было ордером, да? Так. И ты стали к сидене. Хорошо. Молодцы. 15 aka kraskasi bormi yo'q? Yo'q, yo'q. Kraskasi yo'q, toza. Qancha so'rayapsiz buni? 21 so'raymiz, kelishamiz. 21 so'rayapsiz, kam bormi? Nechiga bermadingiz? Bermagansiz ham bo'ldimi? Qanchaga? 20 yarimga beraman. 20 yarimga bermadingiz, ha? 25. Aha. Bu 15 probega qancha edi? 38. 38 ming tozasi. 20 yarim bo'lsa beramizmi? 27 bo'lsa beramiz. Dokumentida hech qanaqa muammosi yo'q. Variant barterga bo'ladimi? Barterga ham bo'ladi. Barterga bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 99. 799. 89-48. Telefon qilsa mana ideal holatdagi top-toza Captiva 3 avtomobil. Hurmatli do'stlar, mana Malibu 2 avtomobilimiz Sergelidan. 20 yılda işlep çıkarken premier pozisyasından buladı. Malibu 2 avtomobili. 2 tur tabi yomdaki. Bu ne ki? 2 turbo mu? 2 turbo. 2 turbo. 2 turbo premier. Çift premier. Çift premier. Valla kozum çalıyor. 18 bin yürgen toza. 18 bin yürgen toza sizden. Kırgoy plönkesi var edin. Oynalardan. Balon kolutları yenge. Balon kolutları yenge. Polis tanrofke. Salon holatlari. Salon holatlari bor, poliklari bor. Chexol, yaxshi chexol qo'yilgan ekan unaqa. Yo'q, unaqa chexol ko'rganmiz. Yo'q, ko'rmaganman. Avtomat korobka, unaqa. Tablosi farqini premierda? Yo'q, nimada farq? Mana o'rtasi katta displey, analog displey bilan. Sifrovoy displey bilan. Mana. Mana bu displey, bosing yonadi. Mana. Mana shu yerda o'rtada nimangiz chiqadi da sizda? Mana tezligingiz chiqadi yurgandan keyin mana ko'rsating 270 buniki. 270. Mana shu yerda chiqadi da xullas vash chotki bu. Qolganlarda bunaqa emas. Setin faqat premierda shunaqa. Sadniki amerasi zavodsiz-ku. Sidenalari soviydi, qiziydi. Keyin ruli qiziydi. Rula bagrep bor. Keyin bakovoylarimiz bular hammasida bor. Yana qo'shimcha nimasidir bor, esmat chiqib qoldi. Xullas bu funksiyasi ko'proq-da. O'chirdingizmi? Bosib o'chadimi? Eng qimmati 269 million so'm zavodda. Hozirgi kunda. Qancha? 260 million? 269 million so'm zavodda. Bu 2020 18 ming yurgandi. Narxini qancha dedi? 31. 31 ming. 31 ming kam bor kelishlar. Telefon qilsa 2020. Assalomu alaykum. 2020 yilgi bu? Premier Polni Full. Kruговой тонировка.
Bu iki tur mu bir şey? Yok yok, motor iki tur. Bu tek premium. Bu kreskası? Yok yok. Top tozlu. Narkı kanca bunun? 30.500. 30.500. Black Hamburg'da doğru mu? Telefonu. Variantke, barterge. Ben gaplaşıyorum. Kerizman gaplaşıyorum zaman. Ya. Yap yok. 2012 yılı işlep çıkarmıyor. Malibu bir hafta mı böyle? Hafta mı? Hafta mı? Üçüncü payı istiyorsunuz. Salondan onu çıktı. 123 milyon geldi. 123 milyon geldi. Bagajı bile kırılıyor da kras gibi. İçeri bütün. Aha. Markı kanca ki? 15 bin zor almış geliştirmek. Balon var. Boş kaçarız mı? Yengi balon. Yengi 18'li geldi. Üçüncü payı istiyorsunuz. O. Polisler. Koca sidinli, böyle ligrofkaları, avtomat bana. 123 bin yürgen. Yükleri bu. Koca salon, polisli. Kayırda dediğiniz zaman kreskasını? Kirilo, bagaj. Orka kir, orka da bu yanda. Orka kirilo, bagajda kreskası bu yürgen. Zapaski balon, mas çotki. 12'ye 13, 123 bin yürüyen. Narkını kaç çıkıp veriyoruz? 15 bin geliştirip veriyoruz. 15 bin geliştirip veriyoruz. Kamu var. Telefon kısı. 2008 yıl. Mitsubishi mi bu? Hı. 230 bin yürüyen. 230 bin yürüyen. Kreskası? Krilon 3'de bitno var. Bagaj burçu gidip bitno. Krilon 3'de bagaj burçu gidip bitnosu var. Narkı 18 bin. Narkı 18 bin. Motoru kanday bunun, rasxodi kanday? Rasxodi 10 litrdan 15 litrgacha. 10 dan 15 gacha. Ha, yurishga qarab. Yurishga qarab. Bu koja salonmi, velur mi? 4 ta yangi balon. 4 ta yangi balon, pultlari bor. Narxini qancha dedingiz? 18. 18 ming. Ha, xo'p. Mana. Keyingisi? Bo'ldi shu 4 ta. Oq. Malibu 2 ni oqidan ham. Yili Primer 2020 2020 yurgan top toza. Kurgalar tanirovka. Tanirovkalari bor. 2020 44 ming yurgan. Narxi 28 yarim. 28 yarim. Bu ham tozda bo'lsin. Top toza. Top tozda. Martgacha tanirovkaga ruxsati bor. Kurgalar tanirovka. Kela mana. Malibu 2 so'raganlar uchun koja sidini вообще yumshoqdi bu. Avtomat, uzun audio sistemalar bana yürüyene 44 bin. Tabi video registrator ki bor. Panorama ton. Şimdi ideal karaç. Malibu 2 narxlar bana. Bula geyini bitti telefon numara kaysa ge. Kurşat öke mi gün oldan? Kurşat öke! Numara zayt var İngilizce tepki? 90'lik 186 186 0030 0030 telefon kısa variant barter hamas borası da benim olum kanaka Malibu 2 Malibu 1 Captiva'yı borası da Captiva 4 telefon kılıçsa hamasın top bir şey bana kele sergiliydi şey, birinci Captiva'la katorda kirip gendi birinci katorda navis orta rağın bana Matarus bir oda lavaş yanıdı birçok da gelirse öpçelik taneydi